Ассаламу алейкум, эфирде 7:24 яңгеликләр дәстүре. Студиядә башлаучы Дәлфрус Кулматова. Бүген пайтахтымыздагы Узэкспо Марказ милли күргәзмәләр мәҗмуасында ICT Week Узбекистан 2017 ан-анави ахбарат коммуникация технологияләре хафталыгы үз тадбирләрен башлады. Дәставал АКТ хафталыгыны ICT Summit 2017 ахбарат коммуникация технологияләре саммиты ачып берде. Унда иштирокчылар хамкорлык мөнәсәбәтләренә юлга куеш ва мустахкамлаш, ютук ва муаммоларны мухакама кылыш, шуриндек АКТ рәвәҗләнүшегә даир долзарп мәсьәләләр юзасыдан фикер алмашты. ICT Week Узбекистан 2017 тадбирләре хакыдагы толык мәгълүматлар белән дастрыбызны кейинги сөйләрдә таныштырабыз. Корпоратив башқару илмий талым марказыда эркен иқтисодий ва кичик саноат зоналарын ривожлантиришнинг халқаро тажрибаси хамда хориджи инвестицияларни жалб қилиш бўйича маркетинг стратегияси мавзуида семинар бўлиб ўтди. Унда бир қатор вазирлик ва идора вакиллари, эркен иқтисодий ва саноат зона раҳбарлари хамда халқаро экспертлар иштирок этди. Тафсилотлар навбатдаги лавҳамизда. Mazkur tadbir xususiylashtirilgan korxonalarga ko'maklashish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi, investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitasi, iqtisodiyot vazirligi va qator xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikda tashkil etildi. Bugungi kunda O'zbekistonda barpo etilgan erkin iqtisodiy hamda kichik sanoat zonalarini yanada rivojlantirish, bu bilan respublikamizning investitsiyaviy jozibadorligini oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu borada eng ilg'or chet el tajribalarini o'rganish esa muhim ahamiyat kasb etadi. Seminarda vazirlik va idoralarning mas'ul xodimlari sanoat zonalarini barpo etish iqtisodiy siyosatning mazmun mohiyatini ochib beruvchi ma'ruzalar bilan chiqishdi. Shundan so'ng xorijiy ekspertlar tomonidan taqdimotlar o'tkazildi. Investorlarni jalb qilish bu butun dunyoda mavjud erkin iqtisodiy zonalarni rivojlantirishda asosiy masala hisoblanadi. Fikrimcha, birinchi o'rinda investorni eshitish kerak. Aniqroq aytadigan bo'lsak, u bilan yuzma-yuz suhbatlashish zarur. Mablag' ajratayotgan sarmoyador, shuning uchun u nima xohlayotganini aniq bilish zarur. Unga iloji boricha qulaylik yaratish lozim. Shundagina kerakli natijaga erishish mumkin. Seminarda iqtisodiy zonalar samaradorligini oshirish yuzasidan xalqaro tajriba o'rganilib, xorijiy investorlarni jalb qilish bo'yicha marketing strategiyalari ishlab chiqildi. Dasturimizni moliya muassasalari faoliyatiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. Poytaxtimizda Turonbank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan davlatimiz rahbarining joriy yil 2-sentyabrda qabul qilingan valyuta siyosatini liberallashtirish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonining mazmun-mohiyatiga bag'ishlangan amaliy seminar o'tkazildi. Unga moliya muassasasining viloyatlardagi filiallari vakillari ham taklif etildi. Seminar tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Seminar davomida ishtirokchilarga mazkur farmonning mazmun mohiyati unda belgilab berilgan vazifalar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Ma'lumki, farmonga muvofiq endilikda yuridik va jismoniy shaxslar milliy valyutani chet el valyutalarga bir xil kursda hech qanday cheklovlarsiz ayirboshlashlari mumkin. Seminar ishtirokchilariga konversion bo'limlarda viza elektron kartochkasini ochgan holda chet el valyutasini erkin sotib olish, ularni xalqaro to'lov kartalariga o'tkazib, ulardan xorijda hech qanday cheklovlarsiz, shu jumladan bank hisob varaqlari orqali xorijda o'qish, davolanish va boshqa maqsadlardagi to'lovlar uchun foydalanish jarayonlari ham keng yoritib berildi. Shu bilan birga seminarda eksportdan kelib tushgan valyuta tushumlarini majburiy sotish butunlay bekor qilinganligi, endilikda bozor tamoyillari asosida milliy valyutaning xorijiy valyutaga nisbatan ayirboshlash kursi faqat valyuta birjasining banklararo elektron savdolarida valyutaga bo'lgan talab va taklifdan kelib chiqqan holda belgilanishi qayd etildi. Vakolatli banklarda jismoniy shaxslar bilan valyuta ayirboshlash operatsiyalarini amalga oshirish tartibi hamda Turonbank filiallarida tashkil etilgan konversiya amaliyotlari bo'limi va valyuta ayirboshlash shoxobchalari faoliyatida amalga oshiriladigan operatsiyalar hamda hisobotlar tuzilishi qoidalariga rioya qilinishining asosiy jihatlariga to'xtalib o'tildi. Shu bilan birga seminarda Markaziy bank mutaxassislari ham ishtirok etib, farmonda tijorat banklari zimmasiga yuklangan vazifalarga e'tibor qaratishdi. Seminar yakunida valyuta siyosati va tashqi savdo faoliyati sohasini takomillashtirish, mamlakatimiz iqtisodiyotiga xorijiy investitsiyalarni jalb qilish hamda eksport salohiyatini ko'tarish bo'yicha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi. Ipak yo'li aksiyadorlik innovatsion tijorat banki viza kartalari xavfsizligini ta'minlovchi 3D Secure texnologiyasini joriy etib kelmoqda. Bankning poytaxtimizdagi qator filiallarida, xususan Mirzo Ulug'bek filialida ham mazkur xizmat yo'lga qo'yildi. Jahon banklari hozirda 3D Secure texnologiyasini keng qo'llamoqda. U operatsiyani amalga oshirayotgan karta egasini identifikatsiya qilish va karta bo'yicha firibgarlikni maksimal darajada kamaytirish imkoniyatini beradi. E'tiborlisi, Ipak yo'li aksiyadorlik innovatsion tijorat banki ham ushbu yangi texnologiyani birinchilardan bo'lib o'z faoliyatida qo'llay boshladi.
Учуда Secure технологиясы хавсизликнинг қўшимча даражаси бўлиб, у мужозларга карта ва унинг маълумотлари йўқолган ёки ўғрилган тақдирда фиривгарликдан сақланишларида қўл келади. Шунингдек, мужозлар Учуда Secure технологиясы ёрдамида қўшимча паролдан фойдаланиб, Kiwi WebMoney, хорич университет ва туристик агентликлари, ҳаво ва темир йўллари сайтларидан харид қилишлари мумкин. Ta'kidlash joizki, Ipak yo'li bankining Mirzo Ulug'bek filialida yuridik va jismoniy shaxslarga ko'rsatilayotgan xizmat turlari orasida Uchida Secure texnologiyasi foydali xizmatlardan biri sanaladi. Ushbu xizmat faqatgina Uchida Secure texnologiyali operatsiyalarni qabul qiluvchi internet do'konlar va xizmat shoxobchalaridan xaridlarni amalga oshirishda ko'plab qulayliklarni taqdim etadi. Hozirda mazkur texnologiyadan foydalanayotgan mijozlar bank xizmatidan minnatdor. Oldin Visa kartasi orqali onlayn xaridni amalga oshirganimizda mablag'imiz blokka tushib, banklar o'zaro pul o'tkazmalarini kelishib olgunicha karta amaliyoti bajarilmas edi. Bu ko'p vaqtni ham talab qilar edi. Hozir esa Uchida Secure texnologiyasi yordamida pul o'tkazmalarini tezda amalga oshirish mumkin. Bank sizga qo'shimcha parolni yuboradi va siz xarid vaqtida uni kiritasiz. Shu zahoti pul o'tkazmasi amalga oshiriladi. Shaxsan men ushbu xizmatni onlayn xarid uchun juda ham qulay deb hisoblayman. Bugungi axborot kommunikatsiya texnologiyalari asri aniq fanlarni puxta egallash hamda sohaga iqtidorlarni tayyorlashni taqozo etmoqda. Yurtimizda ham bu yo'nalishni yanada rivojlantirishga muhim vazifa sifatida qaralyapti. Buni davlatimiz rahbari tomonidan 14-sentyabr kuni qabul qilingan qaror misolida ko'rishimiz mumkin. Mazkur hujjatda Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishiga oid fanlarni chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktabni tashkil etish masalasi ko'ndalang qo'yildi. Qarorga muvofiq ixtisoslashtirilgan maktabga o'quvchilar 5-sinfdan boshlab yozma va og'zaki sinov natijalariga ko'ra tanlov asosida qabul qilinadi. Hujjatda yana qanday chora-tadbirlar belgilangani haqida hozirgi lavhamizda. Maktabni tashkil etishdan asosiy maqsad ulug' ajdodimiz Muhammad Al-Xorazmiyning buyuk va bebaho merosini qadrlash, o'rganish va tadqiq etish, uni yosh avlod ongiga chuqur singdirish, boshlang'ich sinflardan boshlab o'quvchilarning axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasiga tayyorlash uchun zarur shart-sharoitlar bazasini yaratishdan iboratdir. Ixtisoslashtirilgan maktabning asosiy vazifalari etib axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng jalb qilgan holda matematika, fizika, informatika va chet tili fanlarini chuqur o'zlashtirilishiga erishish, o'quvchilarni dasturlash asoslari, ma'lumotlar bazasini shakllantirish, axborot xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'nikmalarga ega qilish, axborot va media hamda intellektual madaniyatni maktab davridan boshlab shakllantirishdan iboratdir. Shuningdek, mazkur sohada yuqori mahoratga ega pedagoglarni hamda mutaxassislarni jalb qilgan holda axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasi maxsus maktabini yaratish, yosh matematiklar, yosh fiziklar, yosh dasturchilar, yosh ixtirochilar jamoalarini tuzish, ularning respublika va xalqaro fan olimpiadalarida muntazam va samarali ishtirokini ta'minlashni tashkil etish ham maktabning asosiy vazifalardandir. Maktabda o'quv jarayoni xalqaro andozalar asosida olib borilishi maqsadida unga Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti hamda Toshkent shahridagi Inha universiteti professor-o'qituvchilari ham jalb etiladi. Endilikda mazkur qaror bilan o'quvchilarni qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirib borish, maktab yoshidagi iqtidorli o'quvchilarga maxsus ko'rik-tanlovlar o'tkazish ishlari amalga oshiriladi. Tanlovlar natijalariga ko'ra g'oliblarga beriladigan Muhammad Al-Xorazmiy izdoshlari nomli mukofot ham ta'sis etildi. Yoshlar ittifoqi qoshidagi matbuot markazida shu yilning 22-23 sentyabr kunlari yoshlar yetakchilarining oliy ta'lim muassasalarida bo'lib o'tadigan sayloviga bag'ishlangan ochiq muloqot tashkil etildi. O'z nomzodini qo'ygan faollar hamda vakillarga saylovni o'tkazish tartibi tushuntirib berildi. Shu bilan birga yoshlar ittifoqi a'zolari uchun yaratilayotgan yangi imkoniyatlar muhokama etildi. Bu yilgi yetakchilar saylovi o'tgan yildagilardan ancha farq qildi. Endi har bir talaba o'qishdagi natijalarga qaramay saylovda o'z nomzodini qo'yishi mumkin. Bir jamoadan chiqqan nomzod g'olib bo'lgan taqdirda jamoasidan o'ziga yordamchilarni tanlash huquqiga ega bo'ladi. Ochiq muloqot davomida shuningdek mobil operatorlar bilan birga yo'lga qo'yilayotgan yangi hamkorlik loyihalari haqida ham so'z bordi. Bugungi jonli muloqotdan yana bir foydali tomoni O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashkiloti yoshlarga qulaylik yaratishda mobil aloqa operatorlari bilan birgalikda yoshlar tarifini ishlab chiqmoqda va aynan bugungi jonli muloqotda biz yetakchilardan tashkilotga a'zo bo'lgan yoshlarimizdan aynan shu tarifga o'zlarini fikrlarini
bildirib qolishlarini so'raymiz. Demak, ular bilan muloqot qilamiz. Hozir o'zingiz bilasiz, 21-asr barcha yoshlar internetdan, ijtimoiy tarmoqlardan uncha ko'p foydalanishadi va ular uchun qulay bo'lgan yoshlar tarifini ishlab chiqmoqchimiz. O'ylaymizki, agar biz yoshlar bilan muloqot qilgan holda aynan shu tarifni ishlab chiqsak, ularga juda ham katta qulayliklar beramiz. Toshkentda toza havo tadbiri o'tkazilmoqda. Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi, ichki ishlar va sog'liqni saqlash vazirliklari hamkorligida tashkil etilgan mazkur tadbirning birinchi bosqichi 10 apreldan 10 maygacha bo'lib o'tgan edi. 10 sentyabrda boshlangan toza havoning ikkinchi bosqichi 10 oktyabrgacha davom etadi. Toza havo tadbiri Chilonzor tumanidagi erkin yo'l harakati xavfsizligi postida ham o'tkazilmoqda. Poytaxtga kirib kelayotgan yengil va yuk avtomashinalari maxsus asbob-uskunalar yordamida tekshiruvdan o'tkazilib, transport vositasidan chiqayotgan chiqindi gazlar me'yori tekshirilmoqda. Ta'kidlash joizki, ushbu tadbir atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonun asosida tashkil etildi. Qonunda atmosfera havosining tabiiy tarkibini saqlash, kimyoviy, fizikaviy, biologik va boshqa xildagi ta'sirlarning oldini olish hamda kamaytirishni tartibga solish ko'zda tutilgan. Ushbu tadbirda biz avtotransport vositalarini ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda to'xtatib, o'zimizga tegishli texnik vositalari orqali o'sha chiqayotgan chiqindi gazlarini normalardan oshayotgani, normadan pastligini tekshiramiz. Agarda normadan oshayotgan bo'lsa, shu transport egalari ma'muriy javobgarlikka tortiladilar. 11 sentyabrdan boshlab bir hafta davomida 2500 ga yaqin avtotransport vositalari tekshiruvdan o'tkazilib, 280 ga yaqin avtomobillardan chiqayotgan zararli gazlar miqdori me'yordan yuqoriligi aniqlandi. Ushbu tadbirning birinchi bosqichida 19096 ta yengil va yuk mashina tekshiruvdan o'tkazilgan edi. Ularning 1309 tasi belgilangan me'yorlarga javob bermasligi aniqlangan. Ruminiya g'arbidagi tezkor xizmatlar kuchaytirilgan rejimda ishlamoqda. Chunki dam olish kunlari bu hududga o'ta kuchli bo'ron yopirildi. Kamida 8 odam tabiiy ofat qurboni bo'lib, 70 ga yaqin kishi jarohat oldi. Tezligi soatiga 100 kilometrga yetgan shamol uylarning tomini uchirib, daraxtlarni qulatdi va elektr uzatish simlarini uzib yubordi. Buning natijasida o'nlab shahar va qishloqlar chiroqsiz qoldi. Elektr yo'q, simlar uzilgan, televizorlar ishlamayapti. Bu muammo emas-ku, lekin sovutgichlarimizdagi muz erib ketyapti. Mana shu katta muammo. Ayrim avtotrassalar va temir yo'llarga qulagan daraxtlar harakatni to'sib qo'ygan. Yuzlab o'tuvchilar va qutqaruvchilar tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish bilan band. Bo'ron Ruminiyadan Ukraina tomon ketdi. Hozircha u yerda jiddiy talafotlar haqida xabar olinmadi. Qohiradan 20 kilometr narida joylashgan Sakkaradagi nekropolni modernizatsiya qilish ishlari yakunlanmoqda. Endi unga sayyohlar kelishi mumkin. Ushbu majmua o'rta va yangi saltanatlar sulolasi hukmdorlik qilgan davrda fir'avnlar va ularning oila a'zolari dafn etiladigan joy bo'lgan. Fransiya va Misr hukumatlari bu loyiha bo'yicha 2010-yildayoq kelishuvga erishgandi. Bu yerdagi ishlarni 2018-yilda uzil-kesil tugatish ko'zda tutilmoqda. Ammo hozirdanoq natija bor. Bu haqda Misrning qadimshunoslik ishlari vaziri Xolid Al-Anani bajonidil so'zlab berdi. Biz Sakkara majmuasiga kirish joyini yangiladik. Xavfsizlik xodimlari uchun xonalar va chiptaxona ta'minlandi. Arab va ingliz tilidagi peshtaxtalar osildi. Ular 10 yil mobaynida quyoshdan himoyalanishi kafolatlangan. Biz UNASA piramidasi uchun zamonaviy yoritish tizimini o'rnatdik. U 1998-yilda yopilgan edi va endi yana tomoshabinlar uchun ochildi. Sakkaradagi mahobatli va pog'onali piramida qayta ta'mirlanmoqda. U mashhur Giza majmuasidan ancha avval barpo qilingan. Maydonchani yaxshilagach, mahalliy hukumat bu yerga ko'proq sayyohlarni jalb qilishni rejalashtirmoqda. Britaniyalik Mark Bowman dunyoni 80 kunda kezib chiqdi. Uning sayohati Parijning Zafar arkida yakunlandi. 18 sentyabr dushanba kuni uni onasi, rafiqasi va ikki farzandi kutib olishdi. Rekordchi 29 000 km masofani bosib o'tdi. U har kuni soat tungi 3:30 da uyg'onar va ba'zi paytlarda 18 soat davomida beto'xtov pedal aylantirardi. Buning uchun u kuniga 9000 kaloriyaga teng yegulik iste'mol qilgan. Rekordchining aytishicha, sayohatning eng og'ir payti yo'lning o'rtasida yoki oxirida emas, balki 9-chi kun bo'lgan. Rossiya ko'chalarida yo'l transport hodisasiga uchrab, u bitta tishidan ayrilish bilan birga tirsagini sindirib qo'ygan. Jamoasining qo'llab-quvvatlash tufayli u o'zida tiklanishga kuch topib, yo'lda davom etdi. Eslatib o'tamiz, Bowman xuddi shunday rekordni 2008-yilda ham o'rnatgandi. Lekin o'shanda bu ishga u 194 kun sarflagan. 2015-yilda uning rekordini Yangi Zelandiyalik ekstremal yangilab, dunyoni 123 kunda kezib chiqqandi. Bu esa Bowmanni velosipedni yanada tezroq haydashga undagan.
IKEA'ning mebellar to'plamini unutish vaqti kelgan ko'rinadi. Britaniyalik dizaynerlar Sebastian Cox va Ninala Ivanova qanday qilib istagan shakldagi interyer buyumlarini yaratish mumkinligini o'ylab topdi. Buning uchun ular qo'ziqorindan foydalanadi. Aniqroq qilib aytsak, gap ularning bitta turi, daraxt zamburug'i haqida ketmoqda. U dunyoning ko'plab burchaklarida keng tarqalgan. Ular daraxt tanasida ot tuyog'iga o'xshagan qattiq o'simlik ekanini o'rmonga borgan har bir odam yaxshi biladi. Dizaynerlar daraxt zamburug'i sporalarini olib, ularni asosan toli yoki yong'oqning yog'och qirindilariga qo'shadi. Tez orada qo'ziqorinning vegetativ qismi yoki mitseliy rivojlana boshlaydi. Uning tomirlari yog'ochni teshib o'tadi. Keyin esa hosil bo'lgan aralashmani maxsus shaklga qo'yishadi va zamburug' o'sib chiqishini kutishadi. Ushbu usulning mualliflaridan biri Ninala Ivanova shunday dedi. Mazkur jarayon ko'p kuch-quvvatni talab etmaydi. Qo'ziqorinlarga yorug'lik ham, yuqori namlik yoki harorat ham kerak emas. Shu bilan birga hammasi juda tez ro'y beradi. Mebelning har bir buyumi taxminan 4-6 haftada o'sib chiqadi. Mitseli to'liq shaklga kirib bo'lganida tayyor buyumni ajratib olish va uni quritish qoladi. Hozircha dizaynerlar abajurlar va kursilar tayyorlamoqda. Biroq kelajakda ular ishlab chiqarish ko'lami va assortimentini ko'paytirish niyatida. Lekin bu yerda asosiy masala bor. Xaridorlarni zamburug' mebelidan cho'chimaslikka ishontirish lozim. Ushbu material mutlaqo xavfsizdir. U xunuk ham emas, balki juda chiroylidir. Paypaslaganda juda yumshoq va yoqimli. Sifati bo'yicha baxmal yoki charmga o'xshab ketadi. Zamburug'li mebel qachon sotuvga chiqishi hozircha noma'lum. Bir nechta shunda interyer buyumlari Londondagi dizayn festivalida namoyish qilinmoqda. Tadbir Buyuk Britaniya poytaxtida 18-24 sentyabr kunlari bo'lib o'tmoqda. Ushbu video 9-sentyabr kuni Avstraliya janubidagi Adelaida shahrida tasvirga olingan. Yo'l tanlamas avtomobilning haydovchisi mashinasining g'ildiraklaridan birining orqasida urg'och koalani ko'rib qoldi. Jonivor u yerga mashina to'xtab turganida kirib olgan ekan. 16 kilometrdan ortiq masofa yurganidan keyingina haydovchi qandaydir shovqinni eshitib, nima bo'lganini bilish uchun to'xtagan. Shu joyga o'tuvchilar va hayvonlarni himoya qiluvchi tashkilot vakillari chaqirildi. Ular g'ildirakni yechib, uning orqasidan qo'rqib ketgan koalani chiqarib olishdi. Oradan bir hafta o'tib, tinchlanib o'ziga keldi. Jonivorni ozodlikka qo'yib yuborishdi. Ekologlarning hisoblariga ko'ra, Avstraliyaning yovvoyi tabiati qo'ynida ayni paytda 50 mingdan kamroq koala yashaydi. Barcelona jamoasi vingeri Usmon Dembele 4 oy davomida maydonga tusha olmaydi. Xetafega qarshi o'yinda jarohat olgan futbolchi jarrohlik amaliyotiga muhtojligi ma'lum qilindi. Kelasi hafta Dembele amaliyotni o'tkazish uchun Finlandiyaga jo'nab ketadi. Qayd etish kerak, yozda Borussiya Dortmunddan 105 million yevro evaziga xarid qilingan futbolchi Katalon klubi safida endigina 3ta rasmiy uchrashuvda maydonga tushgan edi. Real Madrid jamoasi o'ng qanot yarim himoyachisi Daniel Carvajal jamoa bilan yangi shartnomaga imzo chekdi. Real maktabi tarbiyalanuvchisi bo'lgan Carvajal 2012 yilda Germaniyaning Bayer jamoasiga sotib yuborilgan va bir mavsumdan so'ng 6,5 million yevro evaziga qaytib xarid qilingan edi. 25 yoshli futbolchi Real tarkibida bugungacha 167 ta o'yinda maydonga tushishga ulgurdi. Uning hisobida 4 ta gol mavjud. Shuningdek, futbolchi o'tgan vaqt ichida 3 bor Yevropa Chempionlar Ligasida zafar quchishga erishdi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy xabar va lavhalarimiz hozircha ana shulardan iborat edi. Yangiliklarning matni bilan uzreport.news saytida tanishishingiz mumkin. Dasturlarimizni kuzatib boring, salomat bo'ling.